Assalomu alaykum qadrli do'stlar, barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab, Bunyodkor Jasur Jaloliddinov transferdan tushgan pulni ishlata olmayotgani ma'lum bo'ldi. Bunga sabab nima? O'zbekiston milliy terma jamoasi 12-oktyabr kuni bo'ladigan o'yinga bir hafta oldin yig'iladi. Fuskoret Verona Genova o'yini uchun Shomurodovga necha ball qo'yildi? Lionel Messi Yevropa Chempionlar Ligasida ketma-ket 16 mavsumda gol urgan ilk futbolchi. Erling Haaland Yevropa Chempionlar Ligasida sermahsullik namoyish qilmoqda. Rasman Barcelona 4 futbolchisi bilan shartnomani uzaytirdi. Mahmud Murodov UFC'dagi jangini o'tkazish uchun Las-Vegasga jo'nab ketdi. Rossiya Premier Ligasi Urunovning ustidan kulishdi va sumdan tashqari gum ham borligini ma'lum qilishdi. Bunyodkor Jasur Jaloliddinov transferdan tushgan pulni ishlata olmayotgani ma'lum bo'ldi. Bunga sabab nima? Toshkentning Bunyodkor klubi Moskvaning Lokomotiviga sotib yuborilgan Jasur Jaloliddinov transferdan tushgan mablag'ni ishlata olmayotganini ma'lum qildi. Qayd etish joiz, Jasur Jaloliddinov 2020-yilning 29-iyulida Lokomotivga ko'chib o'tgandi. Bunyodkor ushbu transferdan umumiy hisobda 350 ming dollarga, 200 ming dollari transfer summasi bo'lsa, yana 150 ming dollar mashg'ulot kompensatsiyasi ega bo'lish aytilganda. Daryoga ma'lum bo'lishicha, Bunyodkor mazkur 350 ming dollar miqdoridagi mablag'ni ishlata olganicha yo'q. Summani qo'lga kiritish uchun Bunyodkor bankka shartnomaning asl nusxasini taqdim etishi kerak bo'lgan, ammo o'tgan 2,5 oy vaqt ichida hujjatning asl nusxasini topishning iloji bo'lmagan. Norasmiy manba xabariga ko'ra, Lokomotiv futbolchilar transferini ro'yxatdan o'tkazish dasturiga ikki klub o'rtasidagi kelishuvni emas, futbolchining Bunyodkor bilan bekor qilingan shartnomasi bo'yicha hujjatni joylagan. Shuningdek, dasturda transfer summasi ham aniq ko'rsatilmagan. Eslatib o'tamiz, 2020-yilning iyul oyida Bunyodkorning o'sha vaqtdagi direktori Ulug'bek Mirzayev Jasur Jaloliddinov 350 ming yevro evaziga Moskvaning Lokomotiv klubiga o'tayotganini tasdiqlagandi. Orada Chempionat nashri Lokomotiv Jaloliddinov uchun 1 million yevro sarflashini, mablag'ning 100 ming yevrosi futbolchining Bunyodkor bilan amaldagi shartnomasini bekor qilishiga, qolgan 900 ming yevro esa Jasurning agentlariga nasib etishi haqida ma'lum qildi. 29-iyun kuni esa moskvaliklar Jasurning transferini e'lon qildi. Avgust oyi avvalida Bunyodkor direktori Ulug'bek Mirzayev ishdan ketgani aytildi. Shundan so'ng avgust oyida Professional futbol ligasi Jasur Jaloliddinov transferida shubhali jihatlar borligini e'lon qilib, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga murojaat qilgani aytildi. Ushbu murojaat natijalari tashkilot rasmiy saytlarida e'lon qilinmadi. Ammo Chempionat Asiya sayti ushbu masalada Ulug'bek Mirzayev barchasini klub foydasiga hal etganini va tez orada uning o'zi nashrga intervyu berishini e'lon qildi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Bunyodkor futbolchilari oxirgi bor iyun oyida maosh olgan. Qayd etish joiz, Jasur Jaloliddinov mavsum so'ngiga qadar Lokomotiv tomonidan Tambov klubiga ijaraga berildi. U yangi jamoasida 7-chi raqam ostida harakat qiladi. O'zbekiston milliy terma jamoasi 12-oktyabr kuni bo'ladigan o'yinga bir hafta oldin yig'iladi. PFL bosh direktori vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev o'zining Telegram kanalida milliy terma jamoamiz 6-noyabrdan yig'inga kirishishini ma'lum qildi. Joriy oyda ikkita o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazgan terma jamoa noyabrda ham ikkita o'rtoqlik o'yinida maydonga tushishni maqsad qilgan. UFA rasmiy sayti esa 28 sentyabr kuni chop etgan xabarda vakillarimizning navbatdagi yig'ini Birlashgan Arab Amirliklarida tashkil etilishini ma'lum qilgan. FIFA kunlari 9-17 noyabrga belgilangan. Birlashgan Arab Amirliklarida yig'in o'tkazadigan O'zbekiston milliy terma jamoasi 12 noyabr Suriya hamda 17 noyabr Iroq bilan kuch sinashini rejalashtirib qo'ygan. FIFA kunlari 9 noyabrdan boshlanadi deyilyapti, biroq Vadim Abramov futbolchilarni 6 noyabrdan yig'moqchi. PFL esa 6-7 noyabr kunlari O'zbekiston Kubogining dastlabki uchrashuvlarini o'tkazib olishni maqsad qilgandi. Lekin terma jamoa 6 noyabrda yig'iladigan bo'lsa, unda Kubok yana keyinga surilishi kutilmoqda. Aytaylik, Suriya bilan o'yini 12 noyabrga belgilangan, lekin futbolchilarni bir hafta oldin yig'ishdan naf bormikan? Dubayga qachon uchib ketilishini bilmaymiz. Lekin bu o'rinda Kubokni ham boshlab olsak chakki bo'lmasdi, chunki FIFA kunlari tugaganidan so'ng bu yog'iga dekabr yaqinlashib qolgan bo'ladi va chempionatni qachon yakunlab olish hamda eng muhimi, kubokni qachon o'tkazish masalasi yana kun tartibiga chiqadi. Abramovning futbolchilarni ancha oldin yig'inga jalb qilishi yangilik emas. Masalan, o'tgan yili o'zimizda Saudiya Arabistoni bilan o'ynaganimizda futbolchilar 21 kun terma jamoa ixtiyorida bo'lishgandi. Yakunda esa baribir yutqazganmiz.
Fuskoret Verona Genova o'yini uchun Shomurodovga necha ball qo'yildi? Kecha Italiya A seriyasi 4-tur doirasida Verona Genova o'yini bo'lib o'tdi. Futboldagi statistika bilan shug'ullanuvchi taniqli Fuskoret portali Verona Genova o'yini uchun futbolchilarga baho berdi. Shomurodov esa asosiy tarkibda maydonga tushgan futbolchilar ichida pastroq baho oldi. Ya'ni 6.3 ball. Ammo qolgan o'yinchilar bilan ballar bir-biriga yaqin. Hamyurtimiz o'yinda asosiy tarkibda maydonga tushdi va 63-daqiqada o'z o'rnini Skamatchaga bo'shatib berdi. Shomurodov bu vaqt davomida darvoza tomon zarba bermagan bo'lsa ham, o'yinda yo'qolib qolmadi va faol o'ynashga harakat qildi. O'yindagi ustunlik esa Verona tarafida bo'ldi, ammo Genova posboni Mattia Perin bir necha bor ajoyib seyflar ijro etdi. Yakuniy hisob esa 0-0. Lionel Messi Yevropa Chempionlar Ligasida ketma-ket 16 mavsumda gol urgan ilk futbolchi. Barcelona Yevropa Chempionlar Ligasi 1-turda Ferencvaros klubini 5-1 hisobida tor-mor qildi. Kataloniyaliklar hujumchisi Leo Messi uchrashuvning 27-daqiqasida penaltini aniq amalga oshirib, hisobni ochdi. Natijada Messi Yevropa Chempionlar Ligasining ketma-ket 16 mavsumida gol urgan tarixdagi ilk futbolchiga aylandi. Erling Haaland Yevropa Chempionlar Ligasida sermahsullik namoyish qilmoqda. Dortmundning Borussiyasi Yevropa Chempionlar Ligasi 1-turda Latsioga 1-3 hisobida mag'lub bo'ldi. Nemis klubining o'yindagi yagona goliga esa Erling Haaland mualliflik qildi. Haaland uchun bu Yevropa Chempionlar Ligasidagi 9 o'yinda urilgan 11-chi gol. Hujumchi bu gollardan 8-tasini Salzburg safida, 3-tasini esa Borussiya Dortmund a'zosi sifatida urdi. Erling joriy mavsum Bundesliganing 4-ta turida 4-ta gol urdi. Ajoyib natijalar. Rasman Barcelona 4 futbolchisi bilan shartnomani uzaytirdi. Barcelona 4 futbolchi bilan yangi shartnoma imzolanganini e'lon qildi. Gerard Pique 2024 yilning iyuniga qadar, ammo bitim ispaniyalik futbolchi 2021-22 yilga mavsumda yetarli miqdorda o'yinlarni o'tkazganda kuchga kiradi. Tovon puli 500 million euro. Marc-Andre ter Stegen darvozabon 2025 yilga qadar tovon puli 500 million euro. Clément Lenglet va Frenkie de Jong 2026 yilning iyuniga qadar. Fransuzning tovon puli 200 million euro, niderlandiyalikniki esa 400 million euro. Mahmud Murodov UFC'dagi jangini o'tkazish uchun Las-Vegasga jo'nab ketdi. UFC'dagi ilk jangchimiz Mahmud Murodov navbatdagi jangini o'tkazish maqsadida okean ortiga yo'l oldi. Hamyurtimiz o'z jamoasi bilan Chexiyaning Praga shahrida, AQShning Nevada shtati Las-Vegas shahriga jo'nab ketdi. Murodov 31 oktyabr kuni aynan Las-Vegasda amerikalik Kevin Allen Hollandga qarshi oktagonga ko'tariladi. Ma'lumot uchun 5 noyabr kuni 28 yoshga to'ladigan Holland 2015 yildan buyon MMA'da o'z janglarini o'tkazib kelmoqda. Hisobida 19 g'alaba va 5 mag'lubiyat bor. UFC promotionidagi debyut jangini 2018 yilning 4-avgust kuni Tiago Santosga qarshi o'tkazib mag'lub bo'lgan. So'nggi jangini 19 sentyabr kuni Darren Stewartga qarshi o'tkazib g'alabaga erishgan. Ushbu jangda hamyurtimiz Mahmud Murodovga g'alaba tilaymiz. Rossiya Premyer Ligasi Urunovning ustidan kulishdi va sumdan tashqari gum ham borligini ma'lum qilishdi. Spartak himoyachisi Andrey Eshenko qizaloqlar futbolchilarining jamoaning yangi xavbeki Oston Urunovning harakatiga qanday munosabatda bo'lishganini aytdi. Eslatib o'tamiz, 19 yoshli futbolchi o'tgan yozda Moskva klubiga o'tganidan keyin qimmat butiklardan xaridlarini aks etgan suratlarni ijtimoiy tarmoqqa joylaganda o'zbekistonlik futbolchi keyinchalik postni o'chirib tashlagan. Uni ustidan kulishdi, sumdan tashqari gum ham borligini aytishdi. Hali hammasi oldinda, deydi Andrey Yeshenko. Bizda esa hozircha shu, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling, kanalimizni kuzatib borishda davom eting.